do'stlar. Men qayerdaligim haqida g'oyalar bormi? Albatta, men Shanghaydaman. Men bu yerga do'konim uchun keldim. Uni ismi Fei. Ammo u uchun Parijdan 3 ta suvenir topishim kerak. Men ularni rostdan ham topishim shart. Shunday qilib, meni bu sarguzashtimga sherik bo'lishga tayyormisiz? Unda ketdik. Otamning novoyxonasidamiz. Ularga reja haqida xabar bermaslik kerak. Jagged Stone uchun albom muqovasini loyihalashimni xohlasangiz juda yaxshi. Meni sevimli qo'shiqchimga ya. Ha, sen unga yordam yoqishing mumkin. Nima deb o'yladingiz? Men ota-onamning novoyxonasidan nima olib kelishim mumkin? Atrofga qarang. Nima qayerda? Ha, qo'ygil. Xo'sh, siz jasoratli bo'lishingiz kerak. Chunki siz uni yaxshi ko'rasiz va eng yaxshi sovg'ani topish uchun sevimli saytlarimdan biriga qayting. Qani, ikkinchi sovg'aga olg'a. Abjirmush, sen bu xayolatni haqiqat bilan ko'rasanmi yoki yo'qmi? Yo'q. Seni manipulyatsiyaga qilib bilasanki, men allaqachon boshqa birovga oshiqman. Ulardan tumorlarni olib qo'y, o'zingni ayama. Bu rasmda eng muhim va hayolat uchun kerakli narsani toping. Barcha tafsilotlarga juda ehtiyotkorlik bilan. Daraxt do'koni. Yo'q. Albatta, menga Parij yodgorligi kerak va Eiffel minorasidan yaxshiroq nima bo'lishi mumkin? Uning yonidagi mitti minora, lekin 3-chi esdalik sovg'asini yetishmayapti. Agar biz maktabga qaytmoqchi bo'lsak, so'roqlarimga javob bermading, o'zingni mendan olib qochding. Kechirasan Sabrina, bugun vaqtim yo'q edi, lekin loyihani endi tayyorlashimiz mumkin. Kech qolding, biz Xloya bilan allaqachon loyihani amalga oshirib bo'ldik. Ha, bechora oxir boshidan nimalarni o'tkazmadi. Demak, xullas, bu rasmda eng kerakli narsa nima deb o'ylaysiz? Men nimadir qidirayapman. Sizlarga Fey uchun olib borishim mumkin bo'lgan sovg'alarni topib bergan. Salom, Rimet. O, Fey, ko'rganingdan xursandman. Men senga qanday sovg'alar olib kelganimni qara. O, rahmat, Rimet. Bu sen kabi juda ham qadrli narsalarim bo'ladi. Shoshmang. Sizlargacha menga yordam berganingiz uchun eng katta surpriz mo'jizaviy xon qizi Shanghai Ajdarxonim afsonasi epizodlarini tez orada Mushroom kanalida ko'rishingiz mumkin. Faqat bizda qoling.